Narazilikni ham o'rinlisi bor, o'rinsizi bor. Sen debdi, sen o'g'lingni oq qilishdan oldin sen o'zing o'g'lingga oq bo'lsan-u degan ekan. Tushunali, qarang, opa hozir mana qab bo'lyapti, misol uchun hozir siz aytmoqchisizki, masalan, agar men erimni norozi qiladigan bo'lsam, xo'p, do'zaxga tushaman ekan. Misol uchun mana ayol kishi erini rozi qilish kerak ekan. Endi men avvallari erimga yordam berardim, pul topishardim, o'rniga ishlardim, boshqa qilardim. Xullas, erkak qiladigan ishlarni qilardim, psixologiyani tushunmasdan oldim. Buni bu sohani tushunmasdan oldim deyapsiz, to'g'rimi? Endi hozir men endi buni tushungandan keyin men ayol ekanman deb uyda o'tirib, erimni o'zini ishini o'zi qilishiga yo'l qo'yib bergandan keyin erim mendan norozi bo'layapti. Shtobi oldingida kuyuka, buruzg'or g'amini qilmaganimga deyapsiz, to'g'rimi? E mana shu holatda erim mendan norozi bo'lsa menga ziyonmi deyapsiz-da, shundaymi? Ha. Shu ma'noda aytyapsizmi? Ha. Bitta o'rinsiz norozi bo'layapti. Agar norozi bo'layotgan bo'lsa, o'rinsiz norozi bo'layotgan bo'ladi. Misol uchun siz eringizdan bola tug'ib berishini kutmaysiz-u? Agar eringizga bola tug'ib berishini, mana eringiz sizga bola tug'ib bermagani uchun siz eringizdan xafa bo'lsangiz, bu aqlga sig'maydigan o'rinsiz, to'g'rimi? Endi norozilikni ham e'tibor bering. Norozilikni ham o'rinlisi bor, o'rinsizi bor. O'rinlisi bor, o'rinsizi bor. Qaysidir noroziliklar o'rinli, qaysidir noroziliklar o'rinsiz. Endi hozir siz shunchaki ko'p pul topib, eringizni uyda o'tirgizib, eringizni o'rniga siz ishlamaganligingiz uchun eringiz sizdan norozi bo'layotgan bo'lsa, bu o'rinsiz. O'rinsiz norozilik yana bitta misol. Ota bilan farzand o'rtasida. Bir kuni Umar roziyallohu anhu uni oldiga xalifa bo'lib turgan paytda bir ota o'g'lini yetalab keldida, "Yo Amirul mu'minin, men o'g'limni oq qildim." "Ha, nimaga?" "Chunki meni gapimga kirmaydi, ishimni qilmaydi. Hurmat qilmay qo'ydi. O'shaning uchun men o'g'limni oq qildim," debdi. Keyin Umar roziyallohu anhu o'g'liga, "Ey, sen qanday odamsan?" deb endi mana qilib tashlanayotganda o'sha insonni o'g'li, "Ey Amirul mu'minin," debdi, "ikkinchi tarafni eshitmaysizmi?" debdi. Degan ekan, "Ha, gapir bo'pti. Xo'p, nima bo'ldi?" desa, "Meni otam," debdi, "tug'ilishimdan menga bir yaxshi bir ism qo'ymagan. Ya'ni qanaqadir bu qunduznimi bir narsani ismini qo'ygan. Yoshligimdan meni o'sha majusiy qilib tarbiya qilgan. Biror narsani bir tushuntirmagan, boshqa qilmagan, ilm bermagan, ota bo'lib mehr bermagan." deb otasini qilgan ishlarini aytib bergandan keyin Marrozallohu anhu aytgan ekan, "Sen," debdi, "sen o'g'lingni oq qilishdan oldin sen o'zing o'g'lingga oq bo'lsan-u degan ekan. Shunday. Chunki ota hali vazifasini qilmasdan, otani vazifasi nima? Birinchi o'rinda o'g'liga to'g'ri va chiroyli ism qo'yish, ma'noli ism qo'yish. Keyin u farzandni tarbiyalash, o'qitish, o'qittirish, unga mehr berish, otalik mehrini berish. Ana undan keyin u boladan nimadir kutsa bo'ladi. U ota hech narsa qilmagan, hattoki dinni ham tanitmagan majusiy degan, kamiga endi bolasidan mehr talab qilyapti.